Assalomu alaykum, Bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun yakshanba kuni, bugun 7-yanvar 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati yonidan bor. Dang'ara tumani Xo'ja bozoridamiz akalar. Rustamjon akamizni xonadonlariga kelganmiz. Udarlardan keldi sovg'alar. Tojikistondan akalar 50 bosh bo'g'oz sovg'alar. Bu 50 bosh yil bitta udars qo'chqori ham bor, ha? Ha, katta naslli ichida ham qo'chqori bor. Qo'chqori ham bor. Undan tashqari bir 30 tacha qo'ziq qo'chqorlar bor Tojikistondagi. Bitta ena bolasi bor ekan. Lahya tirsillatib bosib yaqinlarga, guruhlarga jo'natib qo'yasizlar. Qo'ylar o'ta chars tog'dan kelgan ekan akalar. Lekin qo'ylar o'ta go'zaldan kelgan. Shularni sizlarga siyomga qilib narxlarini yoritib beramiz. Lahya bosib biz ashaddiy muxlis akalarimiz, ukalarimizga iltimos qilamiz faqat guruhlarga jo'natib qo'yasizlar. Qochib ketadi. Ana. Sizlar aka 6 tug'ishni boshlabdi-da, bittasi to'xta. 6 tug'ishni boshladi. Oldi tug'ishni boshlagan qo'ylar. Katta qo'ylar ekan akalar. Akalar qo'ylarimiz qochishiga nima bo'lmaysizlar endi? Juda charsiroq. Haqiqat tog'di qo'yi. Qo'lsi ham bor. Buni chiroyli birinchisiga bo'g'ozlari ham. Ikkitamiki ikki tishi bor. Ikkitam ikki tishi bor. Qolgani bari 4 tish 6 tish. Ikkinchi uchinchi qorin. Ikkinchi uchinchi qorin. Qo'chqor necha yashar qo'chqor? Velikan ekan qo'chqor. Qo'chqor 6 tish. 6 tish. Ular o'zining qo'chqori. Endi bular ichidan naq bilinib qolgani ham bor ekan, kechkiroq ham bor ekan, ha? Qo'y o'zi aslanda kechkiroq hayotjon. Bular ko'klamga to'g'iydigan qo'ylar aslanda. O'sha Qashqadaryo, Surxondaryo, Tojikiston taraflar shunaqalarda, tog'dagi o't tushiga qarab turib, ha? Mana shu tuqqan qo'y bilan, keyin mana sariq qo'y ikkovi bo'lak. Mana shu, ha. Yerini tashlab qopti buni, ha, sariq. Qo'yam shu bir hafta 10 kunga nari berisi tug'adi. Keyin mana tuqqan qo'y. U tuqqan qo'y bolasi qo'chqor. Qanchadan deymiz ularni narxini aka, optimga? Optimga hayotjon 3 million 700 ming so'mdan deymiz. 3 million 700 dan. 3 million 700 ming so'mdan. Kami bormi? Kamaytirib beramiz. Kami bor. Bolasi nima buni? Qo'chqor. Bolasi qo'chqor. 3 million 700 ming so'm kami bor ekan akalar. 15 ta sarig'i bor. Tojikiston qayerdan kelgan bular? Bu Regardan qo'yi. Regardan kelgan. Savollar akalar, katta savollar kelib ko'rib, ustida savdo qilasizlar. Videoda kichina ko'rinishmiga qo'chqorni ko'ryapsizlar, ha? Qo'chqor bilan baravar yuribdi qo'ylar, pashti. Qo'chqorni. Qo'chqor katta qo'ylar. Qo'chqor. Ana. Qo'chqorimizdan udar ekanda. Ishqibozodan qo'yida. Qo'chqor o'zini qanchaga beradi urug'qa? Qo'chqorni realni oladigan odam bo'lsa, telefon qilsa aytaman narxini. Qo'chqorning puli qimmatroq. Qo'chqor zo'r ekan mana figurani qarang. Bitta layk bo'lsa, dumbalariga, oyoqlariga, eligiga, eksteriyeriga. Shami yo'q qo'chqorning. Bu shoh emas akalar, o'lmasi. Yo'q, shoh emas, archilib qopti xolos terisi. Yosh katta bo'lgan mana tishlari ham 6 ta. Ishqibozga telefon qilsa narxini aytasiz. Ha, ishqiboz realni oladigan odam bo'lsa telefon qilsa kelishtirib beraman. Men mavod sovg'alar ichida olaman sizga, hammasini oladigan. Sovg'alar olaman desa kelishtirib beraman, lekin sovg'alar narxi bu to'g'ri kelmaydi, jinni puli qimmatroq. Puli qimmatroq. 100 kilo chiqib qolaman hozir shu ariq holatiga. Ariq holatiga 100 kilo chiqadi. Chiqadi. Chiqadi, kam chiqmaydi. 100 kilo shunaqa. Oshiqroq chiqadi. 3 million 700 emas, bo'lishini sal yaqinroq ayting, nima? Rustamjon aka, qo'ylarni. Bor hayotjon. Kelishtirib beraman baribir. Yeb ichishiga garantiya berasizmi? Yeb ichishi sog'ligi, qo'ydi o'zi rangi oshamayapti turibdi. Ammo dik yegan qo'ylarga, dik. Oldi o'zi 10 kun 15 kunda tug'ishni boshlaydi xudo xolasa. Xudo xolasa. Kelib ko'rib akalar savdosini ustida qilaverasizlar. Qo'ydi. Mana shu shoqlardan bitta yarim ushlab tishini ochib ko'rsatgan biror. Bir xillari charsaganda yomon qochib qolar ekan. Bo'lsa qari ekan deb o'yladi-da. Ha. Unaqani kelsa ochib ko'rsatib beraverasiz-a? Ha, tishini bemalol ochib video qilib tashlab beraverasiz. Ha, bexijolat tomonlari. Akalar. Ular lekin suyagi ham juda polvon. Mana o'zi qo'chqor bilan akalar qo'chqor qancha katta. Qo'chqordan ozginaga farq qilyapti xolos. Sovrinlar haqiqatan katta. 1 metrdan kam bo'lmasa kerak. Shunaqa. Sovrinlar katta ekan. Tirishlab telefon qilib kelaverasizlar. Bir qo'rqib qolaman degan odamni qo'ydi. Qo'chqordan tashqari ravno 50 tami? Qo'chqordan tashqari 50 ta sog'liqda o'zi. 50 ta sog'liqda o'zi. Ha. 3 million 700 dan. 3 million 700 ming so'mdan kami bor. Kami bor. Dastlabki hammasini qayerga qo'yib berasiz? Butun O'zbekiston bo'ylab qo'yib beraman hammasini. Butun O'zbekiston bo'ylab qo'yib beraman. O'zbekiston liboy joyiga yetkazib beriladi. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Bexizor yetkazib beramiz. Hozir chiqadigan qo'zi qo'chqorlar ham shu bitta kelganmi? Regardikimi ham? Regardiki qorasi bo'lak. Cho'poni bo'lak. Cho'poni bo'lak. Bo'ldi, shuna. Lekin shu hududni qo'yi. Bo'ldi. Mana mana akalar birinchisiga mana shu qo'ylar. Mana shu qo'zlar birinchisiga bilinib turibdi. Mana shular 2 tishdan. 2 tishdan ekan. Mana mana shu qo'ylar 2 tish qo'y. Bo'lmasam akalar qo'zlarni ko'ramiz. Hurmatli akalar, mana qo'chqorlar nima deyapti? Bular akalar qo'zi ekan hali bular. Qo'zi qo'chqor ekan. 10 oylik qo'zlar. 10 oylik qo'zlar yem yeb turgan qo'ylar ekan. Tish buzmagan.
Kilolar aşı 75 kilo hakkı bana var ha? 70 kilo atrafı da kilo. 70 kilo atrafı da kilo. Atkır geldiniz yok ya, ne gelersiz? Premier ne gelersiz? Koylar ama dene yok kopta gelir. Bari yemi yaptır. Hemen yemi yaptır. İşte kalsın, res açılır. Aşı dalışı bakaman diye gelirler. Ya ki kurbanlık keçi bakaman diye gelirler. Tavsiye kılınlar. Onlar da gelirler. Paçka bakmayan koylar, maşallah. Aka bunları kançadan kıveriz. Boqay degenga bir kishi olaman desam, avoda endi bir kishi olaydi. Olaman desa, bo'lishini dastavkasi bilan kesib gapiring. Bo'lishi demay, hayotjon, men bo'lishini aytsam ham so'raydi. So'raydi. So'rab olgan, savdo qilib olgan. Bo'lmasa yaqin qilib ayting. 3,5 million so'mdan beraman. 1,5 million. 3 million 500 dan. Kami bor. 3 million so'mdan, ozmos kami bor, ko'p emas lekin. 3 million 500 ming so'mdan kami bor. Akalar qo'ydi, ko'rib turibsizlar. Nuqsoni aybi yo'q, bilinib turibdi. Qo'ylar o'ynaqlab, suzishib, o'ynashtirib. Pardoz ham berilgan. Kallalarini ham qo'ylar kichkina. Pardoz emilgan shunday go'ng bo'ngi bilan chiqarilyapti. Akalar mana qo'ylar deb baho beringlar. Ishlari ham qo'zichi. Hali qo'ydi rang urgan yo'q ularga. Ha, qo'chqor dalir nimasi urmabdi. Qo'zi. Hammas qo'zi. Akalar mana. Ashi zo'r ekan. Bular hali o'sadi bular hali. Bular chimiz bo'lgandan keyin yana bitta tashlab beradi. Chimizdan keyin ko'rinadi. Keyin tashlaydi. Agar bitta qo'yga qo'shilib urib olsak, bosh kattaradi, ha? Ha, chimizgandan keyin o'zi o'sishi boshlanadi bular. 3,5 milliondan o'tib berasiz. 3,5 milliondan ozgina kamaytirib beramiz. Bir joyga olinsa 3,5 milliondan ozgina kam bor ekan. Agarda talla olinadigan bo'lsa, holatiga qarab kelishiladi. Holatiga qarab. Hammasini endi toshtarosi bor. Yarmini bo'lib olganga 3,5 ayajon. Shuni o'rtasini bo'lib olgan. Shuni kelib, yarmini 15 tasini olaman. Sen shuni yarmini bo'lib olasiz, 3,5 million shunaqa beraman. Shularda sal arqaroq variantini bizga kerak edi, desa top berilasizmi, bormi? Bo'lsa olib kelamiz, ha? Ha? Aloqaga chiqsa, gaplashib qilib beriladi. Endi hayotjon, boqma narsa to'g'risi bundan ham qimmatga tushyapti. Ko'chat narsa, ha? Ko'chat narsa bundan ham qimmatga tushyapti. Bularni misol so'ysangiz, toshlarosiga ham to'g'ri kelaveradi. Bular taroziga bermaysa, faqat oyog'iga sotasiz, ha? Mana shu turishcha ko'rib. Shu turishcha sotilaveradi. Kelasizlar akalar. Endi ko'pchilik 70 kilo, 75 kilo chiqmaydi deysiz mumkin, akalar qo'ylar, lekin o'ta semiz qo'zlar. Shubiga ertalab so'ydirdik bittasini. Ichida, ha? Ichida. Ularni ichida, imini. Imini mana shuni ichidan so'ydirdim. Ha. 43 kilo keldi. Go'shi yog'i. Go'sh 43 kilo keldi. Bu degani endi 70 kilo ustida ekanlar. Tirik vazda. Suvga qasob nomerini ham beraveraman, ishonmaydigan bo'lsa. 43 kilo keldi lekin. Ana, akala. Suydirgan. 43 kilo. Bitta dang'ara Qo'qon atrofida qanchadan so'yib oladi? 85 ming so'm. Sizdan 85 ming oladi. Biz dang'ara zonada 85 ming so'm so'yib olyapti. 85 ming so'yib oladi, akala mana. Telefon qilaverasizlar. Laykni bosib yaqinlar jo'natib qo'yinglar. Qo'z akala, biranda tishimizgan yo'q. 3,5 milliondan kam bor deyilyapti. Go'shiga ham mana toshtaroz hamma yog'iga pichib savdolashib olaverasizlar. Bir so'm so'rasangiz ham haqqingiz bor. Mana shu qo'yni ichida 45 kilogacha go'sh qiladigan qo'y bor. 45 kilogacha. Bularni fransiyada ko'p, hayotjon. Atxot kam chiqadi deydi. Atxot kam chiqadi, keyin qo'yni badanini ham qattiq semiz. Foyda juda ko'p beradi. Nomer qilsa ikkalasini qo'yamiz o'sha? Ikkona. Ha? Ikkalasini o'tirib. 8400. 8400 oxiriga qo'yib qo'yamiz akalar, mana ko'rinib turibdi o'zi. Telefon qilib aloqaga chiqib kelaverasizlar. Xudo xolasi yo'lida qilib beriladi mana. Tojikiston regarda qo'ylari. Xolasiz ena bolasidan mana, xolasiz bo'g'ozdan. Xolasiz uruqqa degan qo'chqoridan xolasiz mana bunaqa boqmalardan. Aslga tayyorlayman degan odamlarga ham yildan keyin asliga bo'laveradi. Bo'laveradi, ha? Olib o'zi tarbiya qilib olsa, sekin tarbiyalab sovutib, chiroyli qo'y qilib olsa bo'ladi. Yo'lida qolaveradi ekan. Sog' bo'ylar hammani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Like bosib, yaqinlariga, gruppalarga jo'natib qo'ysa, salomat bo'ylar.